Yuqorida qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlikning eng jirkanch bir usuli bilan tanishdingiz. Navbatdagi lavhamiz esa inson a'zolarini pullashdek firibgarlikka yo'l qo'ygan kimsa haqida. Namanganda huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan inson tana a'zosini 4000 AQSh dollariga sotmoqchi bo'lgan shaxsning jinoyati oldi olinishiga erishildi. Batafsil hozirgi lavhamizda. Kosonsoy tumanida yashovchi shaxs inson a'zolari yoki to'qimalarini oldi-sotdi qilish maqsadida Andijon viloyati Buloqboshi tumanida yashovchi fuqaro bilan uni bir tomon buyragina 4000 AQSh dollari evaziga Tojikiston Respublikasiga olib borib, jarrohlik yo'li bilan ko'chirib o'tkazib berishga kelishgan. Fuqaroni qalbaki tug'ilganlik to'g'risida guvohnoma va hujjatlar bilan Toshkent shahriga olib ketayotgan vaqtida ushbu shaxs Namangan viloyati huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan ushlangan. Xolislar guvohligida jarrohlik amaliyoti o'tkazish uchun rasmiylashtirilgan barcha hujjatlar bayonnoma asosida olingan. Mazkur holat yuzasidan Pop tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 133.1 moddasi 1 qismi, 228 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Inson a'zolari istalgan vaqtda sotib yuboradigan yoki sotib olinadigan buyum emas. Tanamizning har bir qismi biz uchun ne'mat. Ne'matning qadriga yetmaslik, moddiy manfaat evaziga undan voz kechish kishining hayotini jiddiy xavf bilan yuzlashtirishi mumkin. Hurmatli hamyurtlar, ogoh bo'ling. Katta miqdorda pul va'da qilib, tana a'zoingizni sotishga undayotgan shaxslarga duch kelsangiz, ularga aldanib, salomatligingizni xavf ostiga qo'ymang.